Ushbu darsimizda dander metodlarini o'rganamiz. Dander, ya'ni double underscore so'zlarini qisqartirilgani. Dander metodlar biz demak oldingi darslarimizda ham bittasidan foydalanganmiz. Ya'ni o'sha init funksiyasi. Mana bu init funksiyasi. Nima uchun dander metodlar, ya'ni double underscore ikkitali pastki chiziqchadan boshlanib va yana ikkitali pastki chiziqchadan tugaydigan metodlar, bular dander metodlar deyiladi. Ya'ni bular o'sha Python'ın o'zi bazaviy klass funksiyalarini bazaviy funksiyalari hisoblanadi. Shuning uchun ham demak bu dander metodlar deb nomlangan. Mana shu funksiyalarni demak ba'zilarini, eng keraklilarini demak ko'rib chiqamiz. Ketma-ket keling, bu yerda biz yangi fayl hosil qilaylik. Dander.py fayli bo'lsin. Va bu yerga bitta klass yaratib ko'ramiz. Point deb nomlangan klass hosil qilaylik va buni ichida init funksiyasini ishga tushiramiz. Init demak self bizga ma'lum o'sha point koordinatalar sistemasida pointimiz demak x va y qiymatlarga ega bo'ladi. X va y qiymatlari mavjud bo'ladi. O'shalarni o'zlashtirib olaylik. Self x teng x va self y teng y. Mana endi biror point obyektini hosil qilaylik. Point klassidan 2 va 8 koordinatali point bo'lsin va buni print qilib ko'ramiz, ekranga chop etib ko'ramiz. Dasturni ishga tushirib yuboradigan bo'lsak, demak mana bu yerda e'tibor bering. Demak biz point obyekti ekanligini ko'rishimiz mumkin. Point klassiga tegishli obyekt ekanligini bu yerga yozib chiqmoqda. Ana endi biz mana shu tekstni biz bunday ko'rinishda emas, ya'ni bunday xunuk ko'rinishda emas, demak o'zimizga kerakli bo'lgan qiymatni chop etmoqchi bo'lsak, unda biz def str dander metodidan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Mana bunday ko'rinishda yoziladi u. Demak self beramiz va bu yerga return operatorini foydalanishimiz kerak bo'ladi va kerakli qiymatni qaytarib yuborishimiz kerak. Demak point mana bunday ko'rinishdagi qiymatni qaytarib yuboraylik. Demak biz bu yerda self x x ni qiymatini va virgulni va undan keyin self y ni qiymatini ekranga chiqarib ko'raylik. Qo'shilgan yana demak qovus yopilishi. Mana shu demak dasturni ishga tushirib ko'radigan bo'lsak, demak bu yerda hozir xatolik ketdi. Mana bu x va y qiymatlarimiz bu butun sonlardan iborat. Shuning uchun buni biz matnga o'girib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni str funksiyasini ichiga yozib qo'yamiz. Str va dasturni qaytadan ishga tushiramiz. Demak point 208, ya'ni o'sha 208 qiymatli point ekanligini bildirmoqda. Keling mana bu yerga demak debug qo'yib ishga tushirib ko'raylik. Mana bu yerga qaraydigan bo'lsak, p o'zgaruvchimiz bu yerda ham demak point obyekt ekanligini ko'rsatmoqda. Keyingi etapga o'tadigan bo'lsak esa biz o'sha xohlagan qiymat chiqmoqda. Mana bu yerda ham demak o'sha qiymatni chiqarishimiz uchun biz demak buni nusxalaymiz va yana bitta dander metodimiz mavjud. Wrapper. Wrapper deb nomlangan yana dander metodimiz va bunda mana bu yerdagi qiymat ham o'zgaradi. Mana point 208. So, biz ko'rsatgan qiymat bu yerda ham chop etilmoqda. Ya'ni STRdan ko'ra wrapper funksiyasini imkoniyati kengroq, ya'ni barcha joyda mana bu dastur kod yozish qismida bo'ladimi yoki o'sha print qismlarida bo'ladimi, ixtiyoriy print funksiyalarini hammasida, demak biz o'sha o'zimizga kerakli qiymatni o'zgartirishimiz mumkin. Yo'q, bizga demak qolganlari o'zgarish kerak emas, faqatgina o'sha printlar o'zgarish kerak desak, mana bu STRni ishlatishimiz kerak. Barcha joyda o'zgartirish uchun esa wrapper funksiyasidan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Qani endi keling, yana bitta klass hosil qilaman. Line klassi. Bizga ma'lumki, matematikadan line'lar, ya'ni
to'g'ri chiziqlar nuqtalardan iborat bo'ladi, pointlardan, ya'ni birinchi nuqta boshlanish nuqtasi va oxirgi nuqtasidan iborat bo'ladi. Keling, mana shu point line klassini hosil qilaylik va buni init funksiyasiga init funksiyasiga, demak, pointlarni kiritdik, ya'ni ixtiyoriy sondagi pointlar kiritilsa, mana biz demak oldingi darslarimizda o'rganganmiz buni. Pointlarni, ya'ni ixtiyoriy kalitsifadagi ixtiyoriy sondagi o'zgarishlarni kiritishni. Points bu bizga demak list keladi, ya'ni list bo'lib keladi. Demak, biz shuni self points ga o'zlashtirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Points. Keling, demak, birinchi nuqtani hosil qilamiz. Point. O'sha 208 bo'lsin va ikkinchi nuqtani ham hosil qilamiz. Demak, point. Birga 2 bo'lsin. Mana shu ikkita nuqtani bog'lovchi, demak, line hosil qilishimiz kerak bo'ladi. Line. P1 va P2 nuqtalardan tashkil topgan, demak bu line bo'lsin. Demak, biz line'ni print qilib ko'ramiz. Keling, demak, mana bu yerga yo'q, mana shu joyni o'ziga deb qo'yib ko'raylik. Demak, F5 tugmasini bosamiz. Va mana line'imiz hosil bo'ldi. E'tibor bering, bu yerda line'da points listimiz mavjud va bu listimiz esa point klasslaridan iborat bo'ladi. E'tibor bering strukturamizga, demak, line klassimizni variable'i, ya'ni o'sha listi, point listi bir nechta o'sha boshqa klasslardan tashkil topmoqda. Bu demak, bu varstorlik emas, albatta bu varstorlik emas, shunchaki ikkinchi klassimizni elementlari birinchi klassimizdan iborat bo'lmoqda, ya'ni tashkil topmoqda. Bu demak, varstorlik deyilmaydi. Shunchaki o'sha line'larimiz pointlardan iborat bo'lgani uchun listimiz bir nechta o'sha point klasslardan tashkil topmoqda. Ana endi biz keling bu yerga line'ga aniqlagandan keyin ham yana yangi point qo'shishimiz kerak bo'lsin. Mana shunday ko'rinishda qo'shaylik. Ya'ni bu yerdan uchinchi bir pointni aniqlab olamiz. Pointni misol uchun 5, 5 u 6 koordinatali point bo'lsin va mana shu pointga line'ni ustiga qo'shishimiz kerak bo'lsin. Dasturni qaytadan ishga tushiradigan bo'lsak, mana bu yerda mana xatolik chiqadi, ya'ni plus operatori line'da ham point klassimizda ham mavjud emasligini ko'rsatmoqda. Biz buning uchun demak add dandir metodidan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Add deb nomlangan dandir metodimiz self va bu yerga point deb yozamiz. Bu yerda nima qilishimiz kerak? Demak, self pointlariga append qilishimiz kerak. Point albatta bu list, shuning uchun biz bemalol append qilishimiz mumkin. Mana point klassini kiritilayotgan, keling buni kichik harf bilan yozaylik, chunki point bu klass nomi. Bu shunchaki biz esa bu yerda o'zgaruvchi sifatida olmoqchimiz. Mana shu pointni, demak, append qilib yuboramiz. Dasturni qaytadan ishga tushiradigan bo'lsak, tuplarga hasna atribut append. Demak, bizda pointsimiz tuple obyektligi ekanligini hozir bizga ko'rsatmoqda, mana tuple obyekt ekanligini. Biz endi buni tuple emas, list qilish uchun nima qilamiz? Mana bu yerga demak points variablini oldindan aniqlab olamiz va bu yerga mana bunday buyruqni yozib qo'yamiz va dasturni qaytadan ishga tushirib ko'raylik. This points. Hop, demak bu tuple bo'lgani uchun mana bu yerda list deb yozib qo'yishimiz kerak ekan. Mana endi dasturimiz ishladi.
Mana endi bu topilmas list bo'ldi. Mana 3 ta pointimiz, ya'ni oxirgi point ham demak bunga qo'shib yuboriladi. E'tibor bering, mana bunday holatda ham demak qo'shib yuborilish mumkin ekan. Biz demak hech qanday tenglik belgilarini ham ishlatmadik. Agarda biz xuddi matematik operatorlar kabi ishlatmoqchi bo'lsak, ya'ni L plus teng L plus P3 mana shunday ko'rinishda ishlatmoqchi bo'lsak, biz demak hozir bunday ko'rinishda demak ishlata olmaymiz, ya'ni L num bo'lib qoldi. Ya'ni bu yerda hech qanday qiymat qaytarilgani yo'q. Bu yerda return qilib yuborishimiz kerak bo'ladi. Return self, ya'ni o'sha point line obyektini o'zini demak qaytarib yuborishimiz kerak bo'ladi. Mana shunda biz xuddi matematik operator sifatida foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Mana mana bu demak line iborat, pointimiz 3 ta pointdan iborat bo'ladi. Ana endi keling, biz hozir add funksiyamiz L plus bo'lganda, ya'ni klassni o'zidan o'ng tomonda qo'shiluvchini qo'shish uchun ishlatiladi. Ya'ni klassni o'zi chap tomonda turibdi, leftdan qo'shish deyiladi bu. Ya'ni o'zi chapda turib o'ng tomondagi pointni qo'shib olmoqda. Ana endi keling, pointimiz chap tomonda tursin, lineimiz esa o'ng tomonda turadigan bo'lsa, bunday holatda demak bizning hozir dasturimiz xato yuzaga keladi, sababi biz chap tomondan qo'shishni amalga oshirmaganmiz. Demak, bu uchun alohida funksiya mavjud, def rad deb nomlangan dunder metodimiz mavjud. Bu ham xuddi o'sha add kabi ishlaydi. Shuning uchun biz shunchaki add funksiyasini chaqirib qo'ya qolamiz. Add funksiyasini chaqiramiz va point qiymatini berib yuborishimiz kerak bo'ladi. Self o'zidan o'zi o'tadi albatta va pointni biz berib yuborishimiz kerak bo'ladi. Dasturni qaytadan ishga tushirib ko'ramiz. Va mana hech qanday xatoliksiz hozir dastur ishini amalga oshiradi. Faqatgina biz demak bu yerga return qo'yib yuborishimiz kerak. Return qo'yib yuborishimiz kerak bo'ladi. Qaytadan ishga tushirib ko'ramiz. Va mana line obyektimiz hosil bo'ldi va bu yerda ham qo'shish amalga oshirildi. Demak, chap tomonda keladimi, o'ng tomonda keladimi, farqi yo'q. Demak, qo'shish amalga oshiriladi. Xuddi shunday, demak, ayirish, ko'paytirish, bo'lish amallarini ham bajarishimiz mumkin. Mana bu yerda, demak, bir qancha funksiyalar mavjud. Get, set, hop. Demak, call funksiyasi, mana bu call funksiyasi ham, demak, obyekt ichidagi funksiyaga murojaat qilishni amalga oshiradi. Murojaat qilish uchun ishlatiladi. Va mana bu yerda demak add funksiyasi sub mul floor div div mod pow mana yoki bo'lmasam o'sha mantiqiy amallarni ham amalga oshirish mumkin. End hor or kelamiz yana xuddi massiv sifatida ishlatish funksiyalaridan bir foydalanib ko'raylik. Demak uzunligini olish funksiyasidan foydalanib ko'ramiz. Def len len uzunligini olish, demak bu pointlarni sonini olish bilan teng bo'lsin. Shunda demak biz len yozamiz. Len self points deb yozib qo'yamiz. Ya'ni pointlarni uzunligini qaytarib yuboramiz len uchun. Bunday holatda demak biz qop deylik 3-chi nuqtani ham qo'shdik va biz L ni o'rniga mana bu L ni o'rniga demak len ni, ya'ni uzunligini chop etamiz mana len funksiyasi yordamida. Dasturni qayta ishga tushiradigan bo'lsak mana keyin qadamga o'tadigan bo'lsak bizga 3 qiymati ekranga chiqarilmoqda. Ya'ni 3 ta pointdan iborat edi. Demak, bu klass edi. Bu klassimiz bizga len funksiyamizga javob bermoqda. Agarda biz buni qo'ymasak, demak bizda len funksiyasini ishlatishimizda xato yuzaga keladi, chunki bunda len funksiyasi mavjud emasligi uchun. Va line klassidan xuddi massiv sifatida ham foydalanishimiz mumkin. Ya'ni bu yerda def get item deb yozamiz.
get item, self ve index. Qaysi index ekanligi bu yerda kiritilishi kerak. Va biz demak return qaytarib yuboramiz self points indexni. Ana endi nima yuzaga keladi? Mana bu yerda l-ni misol uchun 0-chi pointini olmoqchi bo'lsam, xuddi mana massiv ko'rinishda ham chaqirib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Dasturni ishga tushiradigan bo'lsam, demak, bizda hozir mana pointimiz bor, 0-chi pointimiz 208 pointimiz. Mana dasturni keyin ishga tushib yuborsak, mana 208 pointimiz print bo'lmoqda, ya'ni ekranga chop etilmoqda. Bizda mana print funksiyasi mavjud edi, stereo wrapper funksiyasi mavjud. Mana shu funksiyalar orqali bizga o'sha birinchi turgan pointimiz ekranga chiqarilmoqda. Get item funksiyasi orqali bu yerga debug qo'yib ham tekshirib ko'rishimiz mumkin. Get item funksiyasi ishlayotganini mana keyingi etapga o'tkazadigan bo'lsak, mana bu funksiyamiz ishlamoqda va indeksimiz 0 ga teng bo'lmoqda va selfimiz mana o'sha line klassimiz. Bu yerga necha kiritadigan bo'lsak, mana shu indeks bu yerga yuboriladi. Xuddi shunday set item set item funksiyamiz ham mavjud. Set item funksiyamiz, demak, indeks, qaysi indeksni o'zgartirishimiz va qaysi valyuga o'zgartirishimiz kerakligini ham kiritishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda return qilmaymiz, shunchaki demak self points deymiz. Self points kerakli indeks va teng valyuga. Ya valyuda biz point, yangi pointni berishimiz kerak bo'lar ekan. Keling. Xo'p, kodimizni biroz soddalashtiramiz. Tushunarli bo'lishi uchun ikkita line va biz xo'p, birinchi nuqtamizni, ya'ni birinchi nuqtamizni boshqa bir nuqtaga o'zgartirmoqchimiz, ya'ni P3 pointimizga mana bu nuqtamizga o'zgartirishimiz kerak bo'lsin. Unda n o'zini qiymatini chop etib ko'ramiz. Dasturni qaytadan ishga tushiraylik. Va mana bu yerda hozir ko'ramiz. Mana 0-chi elementimiz aslida 208 bo'lishi kerak edi, lekin biz mana bu o'zgartirishni amalga oshirganimizdan keyin bu 5 va 6 pointga o'zgarib qoldi. Mana demak, xuddi list sifatida biz klassimizdan foydalanmoqdamiz. Lekin del item ham mavjud, ya'ni o'chirib yuborish uchun ham buni ko'rsatib o'tirmayman, o'zingiz mustaqil ko'rib olishingiz mumkin. Mana bu yerda bu funksiyalar, mana qanday yana qo'shimcha funksiyalari ham mavjud. Bu yerda juda ham ko'p bundler metodlar ko'rsatilgan, mana juda ham ko'plab, mana right tomondan qo'shish, ayirish, iAdd, sub, o'sha mantiqiy amallar ham katta yoki teng, kichik yoki tenglik belgilari va hokazo barcha funksiyalarimiz mavjud. Mana demak float tipini almashtirganda qanday bo'ladi yoki mana shu barcha funksiyalar o'sha Pythonni o'zining ofitsial dokumentatsiyasi yozib qo'yilgan, qanday funksiyalar mavjudligi mana shu yerdan ko'rib o'rganib olishingiz mumkin. Kerakli vaqtda qo'llab ketaverasiz. Hozir biz esa faqatgina o'sha eng asosiylarini, o'sha kelajakda kerak bo'lishi mumkin bo'lgan asosiy funksiyalarni yana ko'rib chiqdik. Qolgani xuddi mana shunday holatda, mana shunday holatda qo'llanilib ketilaveradi. Qolganini mustaqil o'sha o'rganib o'zingizni kodni qayerda kerak bo'ladigan bo'lsa qo'shib ketaverishingiz kerak bo'ladi.